Mana shunaqa qilib yursak, a, qizlar. Oldin Saidorda hamma narsasini ko'rsatib maqtab yurardi. Bu paytlarda lekin dollar bo'lmas edi. Qaranglar. Рубашка ga e'tibor qilamiz. Mana bu cho'ntakdagi narsaga emas. И qaranglar, вообще zo'r рубашка. Dahshat bomba рубашка. Bu мерцеризированный хлопок deyiladi. Премиальный sifat narsalar мерцеризированный хлопок da tikiladi. Qizlar, shunga ham alohida e'tiborni qaratishinglarni so'rayman. Va shu zo'r. Размер lar 42 dan 48 gacha. Mani ustimda hozir 46 размер. Man рубашка ham shimam. Лекала si вообще bomba, qizlar, o'sha gap. O'tiravermasdan bu qancha, bu qancha deb kelinglar, maza qilib kiyinib ketinglar mani do'kondan. Bitta kelgan odam bitta narsa bilan chiqib ketmaydi. Narsani sifatini ko'rgandan keyin albatta обновка qilishyapti. Qizlar, sizlarni ham kutamiz. Kelinglar magazinga. O'sha gap. Eng zo'r narsalar faqat mani do'konimda. Buni sizlar yaxshi bilasizlar.